Hayırlı gün, hürmetli yetekçiler, oğul başlıkları, kitapxonachilarında men kitapxonachilar kunini har kishi o'zining yaqinligini degandek barliq uyushmalarda onlayn rejimda ishlagan kebek bizning kitapxonachilarda kitapxona sistemasida shu rejimda ishlaymiz. Barig'izda bilasiz, endi biz ijodiy xalq. Biz ijod etuvdan to'xtay olmaymiz. Uyda o'tir rejimi bizning uchun bek yotul. Shunga ko'ra kitapxonachilarda bek ko'lamli ish olib boramiz. Jingning 75 yilligi bo'yicha aytib ketasi kelaydi. Bizning ishlar nendek ishlar bor bizning. Bu bizning o'zak kitapxona xizmatkorlarigina tugul, bunda butun ovul kitapxonachilarda qatnashib, ovul kitapxonachilari bilan biz birlikda aktiv ishlaymiz. Allohga shukr deb aytasim keladi. Birga qo'lga qo'l tutunib ishlaymiz. Hamma shu ishlarni aytib o'tasi keladi. Biz endi sug'ish xotiralari albom estafetasini boshlab jibergandik fevral boshidan. U bizning 3 tarmoqda ketgan edi. 3 albom 3 tarmoqdan ketdi. Bu ish eski yo'mali yo'qlab, hamma bizning bek o'ng'ishligini boraydi. Mana shu koronavirus natijasida to'xtalib qoldi deb aytamiz biz uni. Hozir biz uni onlayn rejimda davom etamiz. Albomda bizning ovullardagi butun haykallar, rasmlari bilan to'planib bora, ovul tarixi to'plananda, ovulda ishlangan shu jinguga qarata ishlangan butun ishlar to'planib bora. Hamma bizning bek sonli ish bo'lacak. 5-mayga u bizning kitapxonaga kelib yetarga tegishdi. U albomlar ham biz o'li meropриятие o'tkazishga tegishdik. Bu meropриятияni endi biz onlayn rejimda 9-maylarga o'tkazamiz deb turamiz. Shu deb o'tkazishga kerak bo'lashagani ham bu albomlar bizning kitapxonada saqlanacak. Onun maqsadi endi yosh bugunga tarixni qoldiruv maqsadidan ishlandi. Yosh bugun bizning babalarimizni, abilarimizni shu dahshatli sug'ish shirlarini eslarida tutsinlar, xotirlasinlar, bir vaqtda esdan chiqarmasinlar uchun ishlangan aybi bu. Ham endi bizning pishmoqli soldat xotlari aksiyasi boshlanib ketdi. Bunda bizning sug'ishda, Buyuk Vatan sug'ishida qatnashgan, Buyuk Vatan sug'ishi shirlarida kelgan xotlar, Afgan, Chechnya sug'ishlarida kelgan saqlangan xotlarni to'plab boramiz. Shulay yo'q, bek aktiv qatnashalar, ovullarda, rayon xalqida bek aktiv qatnasha, o'zlarining bo'lgan istaklarini shu hashtagga qo'ya boshladilar, jiyila boshladi bu materiallarda. Ham bizning butun Rossiya biblioteken aksiyasi boshlanib ketdi 26 apreldan, u bizning 9-mayga qadar davom etadi. Shu aksiyaga qo'shilib, shulay yo'q bizning kitapxonachilar boshida Jinguga 75 so'z aksiyasini boshlab jiberdilar. Instagram shiltarlarida hashtag bilan shu temani yoqtirgan asarlardan uzuklar, videolar to'planamida. Shulay yo'q ovul xalqi, bolalar bek aktiv qatnashalar, to'plana ish bora. Xatir o'ta 17 apreldan xatir o'ta rubrikasi boshlanib ketdi. Buyuk Jinguning 65 yilligina bizning maktab kitapxonasi seriyasida 15 tomlik chiqqan, 65 yillikda. Shu kitobni bizning kitapxonachilar shunda to'plangan yozuvchilarning, shoirlarning sug'ishga bag'ishlangan she'rlari, asarlari to'plangan. Shularni she'rlarini o'qiylar, asarlarini uzuklar o'qib, shular Instagram shiltarlarida xalqqa yetkazib boralar. Tanishib borasiz biz bilan da. Ham tag'in bir hashtag bizning Oqtanish kitapxonalari Giroy pionerlar hashtagi bilan Giroy pionerlarimizni borlaymiz. Mansina shulay Giroy pionerlar bolalar uchun bek kerakli. Bu bolalar bizning o'quvchilar bilirga tegishli Giroy pionerlarni shu maqsaddan boshlab jiberdik. Bizning onda shulay to'planib bora bek ko'p ishlar bizning. Ham bizning Buyuk Jinguning 75 yilligi o'ng'ayindan, yil boshidan boshlab jibergan edik. Tarixiy maketlar, plastinografiya, rasm san'ati bo'yicha beygi. Bu beygi shulay bizning hozir Instagram shiltarida hashtag bilan davom etadi. 9-maydan so'ng bularga natija yasalacak. Jinguvchilar 9-maydan so'ng belgili bo'lacak. O'limsiz polk hashtaglari. Sonay boshlasam bek ko'p ishlar, ular bitmasida sonab bitirib bo'lmaydi. Instagram shiltarlarida Oqtanish kitapxonasi beklarına kirib, butun hashtaglar bilan tanishirga bo'ladi. Kirigiz, qatnashig'iz, birga bo'laylik, birdan bo'laylik degan so'zda qolasim keladi.